Do'stlar, mana спальный garniturda eksklyuziv variantlarni so'rayotgan obunachilarimizga arzon birinchi qo'l mana Optim oiladagi sexidan, do'stlar, sizlarga video обзор qilib beraman. Sardor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Akmal, keling, xush kelibsiz, uka. Hormanglar, aka. Salomat bo'ling, uka, o'zingiz ham hormang. Rahmat. Bir-biridan go'zal modellar ekan. Do'stlar, sizlarga, aka, mebel обзор obunachilari uchun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mutlaqo bepul. Bemalol telefon qilishaversin deyapti. Mana полный garantiyali matraslar, shkaflari, trimo, hamma yo'g'ini hozir sizlarga обзор qilib beramiz. Eng asosiysi sifatli, puli ham arzon, birinchi qo'l joyi va zo'r joyi, do'stlar, полный materiallarimiz российский variant ekan, bittasi ham Toshkent emas ekan. Sardor aka, endi o'zingiz tushuntirib berasiz, aka. Yo'q, nima materiali qanaqa, mana bu nima matraslari, hamma yo'g'ini размер lari bilan hozir videomizni o'zingiz tushuntirib berib turasiz. Xudo xohlasa, обзор imizni boshladik, do'stlar. Mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib. Bismillahir rohmanir rohim. Qadrdonlar, обзор imizni boshlayveramiz. Sardor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Hoji Akmal, keling, uka, xush Charchamang. kelibsiz. Rahmat. Hormanglar endi. Ishlayapsizmi, o'zingiz ham charchamang, salomat bo'ling, uka. Yangi modellarimiz, Xudo xohlasa, yangi modellarimiz. Sexni o'zidan tayyor qilib qo'yibsiz, aka. Tayyor, xudo xohlasa, 3 xil modelimizni mana tayyorlab qo'ydik. Xo'p, demak, Xudo xohlasa. mebel обзор obunachilariga O'zbekiston bo'ylab доставка bepul qilib beraman Доставка deyapsiz. qilib beramiz, xudo xohlasa, inshaalloh, bexijolat доставка siga. Xo'p, endi, aka, обзор imizni boshlasak, bir chekkadan o'zingiz materiali, oshiq-moshig'i, qanaqa qulayliklari bor, bitta tushuntirib bersangiz. Bundan Свет lari hammasi boshlayveramizmi? yonida. Свет lari yonadi hammasi. Trimoyimiz orqasida ham свет lari bor. Endi hammasini ulolmadik. Mana yonib o'chadi, включатель. Oynani atrofida diod. Oynani orqasida diodi bor. Materiali российский laminat. Kronkalari 100% ПВХ kronka, станок da bosilgan, ручной emas. Полный chekalar. Полный chekalari 100% hamma tarafi. Vakuum Vakuum, ekan, a? Ha, vakuum. Trimolari, polkalari bor, ikkiga bo'lib qo'yganmiz. Bu trimoyimizni stulchigi. Trimo necha joyda egallaydi, Sardor? Trimoyimiz 1,30 joyda egallaydi. 1,30. Xo'p. Shkafimiz Bu kupe. kupeli Ekan, shkafimiz, ha, bu kupeli shkafimiz. Mana bu tarafi женский taraf uzun. Mana do'ppi polkalari ham bor. Bu o'rtada mana Polka. polka, seyflar qilib qo'yganmiz. Shu seyfi ham zo'r ekan. Ha, polka, seyflar ham qilib qo'yganmiz. Mana bu tarafida ham uzun kiyimlarga yana bu yerga shim, xohlasa ro'mol ilsa bo'la oladi. Turbalar qilib qo'yganmiz. Xo'p, qadrdonlar, keyin mana bu kronkani qalinligiga e'tibor berib qo'yasizlar. Расход dan ayamasdan korpusiga ham qalin, qimmat kronkadan ishlatilgan ekan. O'rtasi зеркало. O'rtasi зеркало. Xo'p, material hamma mebellarimizga российский laminat. Российский laminatdan ishlatilgan. Toshkent emas. Toshkent emas. Xo'p. Спальный miz high-tech variantda necha joy egallaydi, aka? Спальный miz tumbadan tumbagacha общий 260 joyda egallaydi bu tarafi. Bu yog'i 225 joyda egallaydi. 225. Aka, matraslari qanaqa ekan? Matraslari 3 yillik garantiyali matraslar. Mana matras tarafidan garantiya beriladi. Xudo xohlasa, 3 yilgacha biron narsa bo'lib qolsa, remont qilmaydi, o'rniga yangi beradi. Evet, tushunarli, zo'r ekan. Xudo xohlasa, bexijolat Garantiya matrasimiz. muddatiga to'g'irlab berish emas, To'g'irlab yangi beramiz. berish kerak. Ha, mana ikki taraflama matras, o'ngtasi yo'q. Ha, qoyil, ikki tomonlama ekan. Ha, poli ham mana sondiqlari bor, katta sondiqlari. Gap bo'lishi. Keyin polini Tagigacha laminat. Polini materiali ham laminat, ДСП emas. Emas. Xo'p, do'stlar, matraslarimizni ikki tomonlama deganiga e'tibor berib qo'yasizlar. Bu so'zni ma'nosi shu: bir tomonida 5 yil, 10 yil, qanchadir muddat yotsangiz, odam yotgan joy cho'kadi. Shunda matras tashlab yubormaysizda, orqasini ontarib, yana ikkinchi tomonidan xuddi shuncha yil foydalansangiz bo'laveradi. Ikki tomonlama deb shunisini aytyapti. Hoji Akmal, mana buni tumbasini ham bir ko'rib qo'ying. Tumbasini ichida ham ikkiga bo'lib qo'yganmiz. Bitta uzun chuqur emas, ikkiga bo'lib qo'yganmiz, tepa past ishlatsa bo'laveradi. Bu спальный garniturda, do'stlar, hattoki shu bitta polka ham laminatdan, общий lisidan berish, chiqish, chiqmashiga rol o'ynaydi. Hattoki shu polkalarigacha, trimod ichlarigacha polkalar qo'yib qo'yganman deb tushuntiryapti sizlarga. Расход dan ayamasdan, mayllari ham двойной chiqqan ekan, a? Tovuq kronkada двойной qilib bosganmiz. Materiallari моющий material, ichi мочалка, po'kalik emas. Yumshoq ekan, a? Yumshoq, ha. Zo'r ekan. Bu моющий bu yeri. Моющий material, ha. Xo'p. Endi, Sardor aka, narxini nechi pul qilib berasiz? O'zbekiston bo'ylab доставка bepul dedik. Qanchaga chiqadi shu bir komplektimiz, aka? Xudo xohlasa, buni O'zbekiston bo'yicha доставка sini 6 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. 6 million 800 ming so'm. 6 million 800 ming so'mdan qilib Garantiyali beramiz. matras, Garantiyali matras, trimo, PVC tumba. kronka, trimo, tumba. Спальный stulchigi. Российский materiallar. Российский laminat. Xo'p, bunisichi, aka? Bunisini ham shunaqa bahoda qilib beramiz. Bunisini farqi, mana shkafimiz Kupe olti emas. eshiklik, ha, eshikli varianti mana. Kupe emas, yonbosh. Kupe emas, ha, yonboshga ochiladigan mana. Puli lekin bir xil ketaveradi. Puli bir xil ketaveradi. Ha, tushunarli. Bunda ham polka seyflari bor. Bunda ham mana ichlarida женский taraf ro'moli shimini ilsa bo'laveradi Xo'p. bunda. Xudo xohlasa. Bularimiz ham mana shu trimolarimiz, o'sha vakuumlik, O'zi o'zi tortib tortadi. oladigan, ha, polkalari bor ichida buni ham. Shkaf necha joyda egallayapti, aka? Bu shkafimiz 220 ga 210 balandligi. 210 balandligi. Xudo xohlasa, do'stlar, yana qaysidir joylarini so'ramay qolib ketayotgan bo'lsam, mana shu ekranni tepasidagi nomer Sardor akani nomeri, Telegram, WhatsApplari bor. Oldin ham mebellarni video qilib chiqarib berganman. Hozir mana yangilik modellari bor ekan, shuni video qilib chiqaryapmiz. Aka, telefon qilib olishsa, ranglarini nima qilamiz? Ranglarini o'zgartirib beraveramiz mijozlarimiz xohishiga qarab turib. Unda pul Rangini- o'zgarmaydi? Puli o'zgarmaydi, xudo xohlasa. Xo'p. Shu narsalardan bo'lsa, puli o'zgarmaydi. Tushunarli. 6 800 000 so'm xohlagan rangida. Keyin muddatichi, aka? Muddati, xudo xohlasa, bir hafta 10 kun, endi ko'payib ketsa, bo'lmasa 3 kun, 4 kunda chiqarib beramiz. 4 kunda. Xo'p. Zakazlarimizga qarab turib. Xo'p. Bu yana bir xil model ekan, a? Bu, ha, полный kashmir Kashmir rangda rang. qilingan, ha, kashmir rang. Молочный. O'sha narsani kashmir rangi. Buni lekin mayllarga tilla rangda o'rniga qora ishlatilgan. Qora ishlatilgan, ha, gold o'rniga qora ishlatilgan. Bu ham ruchkalari ham qora. Qora bu. Вообще скромный chiqibdi shu narsa ham. Chiroyli narsa bu ham. Buni ham mana tagida sondig'i bor. Materiali o'zidan, ДСП emas poli. Matrasi ham mana ikki taraflamali, o'sha garantiyali matrasimizdan. Keyin do'stlar, balkalari, mo боковой lari yerga tegib turibdi, yerdan ko'tarilib turmayapti. Bu juda ham baquvvat variant degani. Bunaqasiga 5 tami, Ha, 4 ta matraslari balkalari ham bor ekan. bexijolat, mana o'zimni ham вес im 110 kilo, bir xijolatchilik bo'ladigan matras emas. Bo'lib ham ikki Xudo tomonlama xohlasa, ekan, ikki aka. taraflama, ha. Xo'p, endi aka, buni yaqin joylarga qanday ketadi, uzoq joylarga butun holatda ketaveradimi, Isuzudanmi, qanaqa, aka? Vodiyga bo'lsa, mana biz o'zimiz Andijon shahridamiz. Vodiyga bo'lsa, Labo mashinamiz bor. Shunday boradi, chiroyli qilib установщик larimiz установка qilib beradi. Vohalarga bo'lsa, Toshkentga bo'lsa, упаковка qilib, shkafi, спальный larni упаковка qilamiz. Bu trimosi bilan tumbalari o'shanday folgaga o'rab beraveramiz. Tushunarli. Oynalari chiqadi. Endi упаковка qilib borganda ham yig'ib olish osonda. Yig'ib olish oson, ha. Саморез larni o'rniga qatirib qo'yadi, to'g'rimi, Ha, aka? ha, o'rniga. Endi buni ham упаковка qilib bersak bo'ladi. Buni mayda ish ko'pligi uchun qiynalib qolamiz. Buni Shuning uchun butun. buni butun bersak, bu oynasi chiqadi, o'rniga qo'yib qo'yadi. Buni ham butun bera olamiz. Asosan габаритный. Asosan katta joylarni egallaydiganlarni упаковка qilib bersak, buni yig'ib qo'yish ham oson. Lekin mana uni bo'lib bo'lib, korpus korpus qilib qo'yibsiz, Ha, aka. uch bo'lak bo'ladi bu. Zo'r ekan, ha, shu. Mana bu ham mana shu narigi narsalarda uch bo'lak bo'ladi. O'rta Tushunarli. polka seyfi bor. Bu tarafi mana Xudo bunda xohlasa. manaqa narsamiz bor mana. Iye, Shimga ha. alohida. Zo'r. Bu Bu ham мужской tarafi mana. мужской tomoni. Buni narxi qanaqa? Farq qiladimi? Qanday, aka, bu? Buni ham narxi bir xil qilib bera olamiz. Bir xil bo'lib Siz ketdi, ha? obunachilarga bir xil qilib o'zi 6 800 000. 1-200 ming so'm разница qiladi, bir xil qilib bera olamiz. Mijoz xohishiga qarab, Bo'ldi. xudo xohlasa yoqqan model. Xudo xohlasa, do'stlar, shu turishida ikki xil, uch xil assortiment ko'ryapsizlar. Yana boshqacha remontingizga moslab ham Sardor akam aytyapti. Zakazga ham boshqa ranglarni qilib beraveramiz, deyapti. Endi Sardor aka, заказной telefon bo'lib qolsa, Hop. Tepasini потолок imgacha qilib, uchinchi etajini ham qo'shib bering desa, dushi bo'lsa, uni ham o'rab ketaylik, aka, kelib o'lchab qilib bering degan zakazlarga. Zakazlarni vodiyda bo'lsa olaveramiz, u muammosi yo'q. O'zimizni texnikamiz bor, borib o'lchab ko'rib qilib beraveramiz. Endi vohalarga bo'lsa, u yoqqa размер ini aytsa qilib berishimiz mumkin. Qilib O'zimiz borib jo'natib o'lchab qilgan imkonimiz yo'q. Vodiyda bo'lsa qilib beramiz, xudo xohlasa, o'lchab, размер ini olib Demak, заказной variant ham ishlayverasiz. ishlayveramiz, xudo xohlasa. Neriga sofalar Zakaz qilib, ha? Sofa desa, sofasini qilib beramiz. Xo'p. Xo'p, do'stlar, Sardor akaning yana boshqa modellari ham bor ekan. Mana shu nomerda bekorga Telegram, WhatsApp bor demayapmiz. So'rasanglar, kataloglar tashlab beradi Sardor aka. Bu 6 800 lik variantdan qimmatroq, эксклюзивный variantlari ham bor ekan. Xullas, so'rasanglar katalog tashlab berasiz, aka. Xudo xohlasa tashlab beramiz. Eng xalq suyib, chiroyli olayotgan modellarimiz shu uchun shunga sizga chiroyli qilib taklif qilib, обзор qilgizaylik dedik. Xudo xohlasa. Eng zo'r ходовой ketayotgan narsalarimiz, xudo xohlasa. Qimmatlari desa, qimmati bor и bundan arzoni ham bor. Bundan arzoni ham bor. Bundan arzoni ham bor. Endi matraslari jicha arzonlaydi, aksessuarlari jicha arzonroq, shuning uchun arzonlaydi. Tushunarli. Hozir bu yaxshi variantimizni, полный 100% ikki tomonlamali matrasli variantimizni narxini eshityapsizlar. Aka, pul masalasini nima qilamiz? Oldindan ozgina заклад berish kerak, a? Pulni, ha, заклад ini bersa, vodiyda bo'lsa, jicha заклад bersa, borib o'rnatib berganimizdan keyin beraveradi. Voha taraflarida bo'lsa, ozgina заклад tushiradi. Isuzu mashinalarga ortayotganimizda qolganini to'lov qilib yuboradi. Tushunarli. Buni hozir mana shu заказ da endi muddatini aytdingiz. Manovilarni muddati qanaqa bo'ladi? Mo tayyoringiz ham Bu berib yuboring. Tayyorni, misol uchun, hozir bugun berib yuboring desa, qo'limizda bor narsa bo'lsa, bugunni o'zida berib yuboramiz. Bo'lmasa, 2 kun, 3 kun, Ha, bo'ldi. 5 kungacha chiqaveradi. Endi hozir aniq bilinmaydi, hozirgi momentda bor. 3 kun, 4 kunda tugab qolsa, yangi partiyani boshlashimiz kerak. Lekin haligi o'lchab, joyimga moslab qilib bering deganni muddati bir 10 kun bo'ladi. 10 kun, 10 kundan ham o'tadi. O'tadi. Под заказ lar, ha, shunaqa bo'ladi. Endi qo'limizdagi konveyerdagi ishlar tezda chiqib ketaveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Sardor aka, xudo xohlasa. Demak, hozir faqat спальный garnitur chiqyapti. Спальный garnitur chiqyapti hozir. Necha xil model bor общий? Hozircha sakkiz xil modelimiz Sakkiz xil bor. A? Dubay degani bor, Istanbul degan modellarimiz bor. Endi ular ozgina bulardan ko'ra qimmatroq. Hmm, hmm, hmm. Shkaflari ham katta, 2,5 metr, 2,70liklar. Tushunarli. Shunaqa. Katalogi bor ularning? Ha, kataloglari bor. Telegramdan, xudo xohlasa, tashlab beraveramiz. Gruppamiz ham bor, gruppamizga qo'shib Qo'shib qo'ysak, beraverasiz. ko'raveradi, ha. Xo'p, do'stlar, xudo xohlasa, mana Andijon shahri Ayronchi mahallasidan Sardor akani спальный garniturlari 3 xil variant, 3 xil расцветка, 3 xil model bo'ldi, xudo xohlasa. Shkaflari hammasida har xil. Yana so'rasanglar, kataloglar tashlaveradi. Hammasini ko'rsatdik, aka? Hammasini ko'rsatdik, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, do'stlar, mana shu ekran tepasidagi nomerlar Sardor akamniki. Telefon qilib gaplashinglar. Telefon qilib gaplashsanglar, o'zi javob beradi. Xudo xohlasa. Shu telefon qilib gaplashsanglar, ishinglar hal bo'ladi. Kommentda yozsanglar, yozinglar, endi javob qaytara olamanmi, yo'qmi, bilmadim. Lekin shu Sardor akam bilan asosiy ishinglar bitadi, xudo xohlasa. Sardor aka, sizga ham katta rahmat. Hoji Akmal, salomat Xudo bo'ling, xohlasa. Rahmat sizga ham, aka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ishlaringizga rivoj, rahmat. Keyingi videoda yana boshqa modellaringizni ham ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh. Xo'p, xudo xohlasa. Do'stlar, mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.